Assalomu alaykum, assalomu alaykum, akalar, ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, ukalar, mana sizlarga ajoyib zo'r naq bo'g'izlardan keldi. Akalar, ukalar, video o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Qo'ldan kelgancha sizlarga manfaatli video qilib beramiz. Oq yuz arashalardan keldi. Akalar, ukalar, xudo xohlasa mana pullari yengil mana. Akalar, biz video syomkalarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani o'sha arzonchi optimchi deb nom olgan Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz. Akalar, ukalar, mana qo'ldan kelganicha sizlarga yoritib beramiz. Xo'p, akalar, bugun hafta kunimizga dushanba 5 yanvar 2026 yil. Hammalaringga kunlaring xayrli, barakotli o'tsin. Akalar, ukalar, xudo xohlasa bugun bu qo'yimizni o'zimiz ukamiz Abdulla chiqarib beradilar. Arzon sindirib, yaxshi narxlar chiqarib beradilar. Abdulaziz uka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, keling, Murodjon aka. Assalomu alaykum, obunachilar. Charchamayapsizmi, aka? Mana, akalar, ularni xudo xohlasa naq bo'g'ozlar ekan. Abdulaziz, xudo xohlasa bu qo'ylar bo'g'oz a? Ha, aka, xudo xohlasa bo'g'oz. Hammasi. Tug'ishga kelib qolgan o'zi oldi, ha. Bu yerda soni nechta birinchi partiyamizga? Soni o'zi 15 dona, aka. 15. Ozgina bitta obunachimizni qo'y, aka. Ha, bundan keyin partiya qo'ylarimiz bo'ladimi yana? Ha, undan keyin bir dona qo'chqorimiz bor, aka. Bo'ldi, mana. Zotga urug'lik bitta toza qo'chqorimiz bor, aka. Bo'ldi, video o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar, akalar, mana xudo xohlasa sizlarga bir qator ko'rsatamiz bularni, mana, akalar, ukalar. Xudo xohlasa yemlari ko'chib qolgan, chiroyli. Mana. Mana buni ushlangchi, do'stim. Mana buni. Mana qarang, akalar. Yelimlari ko'chib qolgan. Shuni ko'rsating. Mana, aka. Mana. Oldi tug'ishga kelib qolgan o'zi, tagini ham ko'rsataman, mana. Mana yelimlari ko'chib qolgan, juda chiroyli mana. Tishlarini ham ko'rsatib. Mana, akalar, tishlari marjon. Marjon. Mana oq yuz oldida mana sirg'alari ham bor ekan, akalar, ukalar. Xudo xohlasa narxlarni Mana, aka, tishlar. Tish ekan. Jonivor. Zo'r narsa ekan mana. Akalar. Mana, akalar, qorin tashlab qo'ygan juda chiroyli yirik qo'ylar ekan. Mana, akalar, Yebishlarni Xudo ham xohlasa. ko'rsatib qo'yaman, Murodjon aka, mana. Mana yebishlari zo'r. O'g'richa yer tashlab qo'yib, mana bir-biri bilan talashyapti, aka. Mana, akalar. Abdulaziz, xudo xohlasa bugun narxlar sindirib bomba qilib berasiz. Ha, xudo xohlasa. Biz obunachilarga. Ko'p emas, ha. Bir partiya qo'yamiz, ammo o'ta arzon narxda qo'yib beramiz, aka. Bo'g'oz Bo'ldi, qo'ydan. mana, akalar. Mana. Xudo xohlasa naq bo'g'oz a? Ha, narx bo'g'oz qo'ylar, aka, hammasi. Mana o'zi qorin tashlab, yelin tashlayapti, aka, Mana. qo'ylar. Xudo xohlasa fevral oyiga o'tib bolalaydi hammasi, xudo xohlasa. Bir qator endi ma'lumotlar olamiz. Abdulaziz, xudo xohlasa bular nechinchi qoringa bo'g'oz? Bular ikkinchi, uchinchi qoringa bo'ladi. Ikkinchi, uchinchi qoringa. To'rt tish, olti tish qo'ylar, aka. Qarisi yo'q ichida. Mana, akalar. Ya, yebishlar sinovdan o'tgan. Ha, yebishlarlari sinovdan o'tgan, yana bir hafta sinab olishaveradi, aka. Bir hafta sinab olishaver ekan. Mana. Yelinlarini ko'rsatib. Qo'y qorinlar. Mana yelin ko'chib qo'ygan ekan, akalar. Ha, qorinlar yoqda, aka, qo'ylar, mana. Bo'ldi, mana. Tishlar реальный, aka, bizda qari qo'y yo'q, mana. Tishlari ham ko'rindi, mana, akalar. Oltinchisini endi chiqaryapti, aka, qo'ylar. Mana. Bir qator mana buni ham to'ni juda chiroyli ekan, simjun ekan, mana. Ular, aka, dalani qo'yi, xudo xohlasa qo'raga kirib bir 22 yemini yesa yaltirab chiroyli bo'lib ketadi, aka, yana ham qo'ylar. Mana, akalar, xudo xohlasa olib narxni endi sindirib berasiz endi. Ha, Xo'p, buni narxni xudo xohlasa sindirib beramiz. Buni bo'ylarini nechaga beramiz buni? Bo'ylari 80 плюс минус ga olishaveradi. 80 Реальный. плюс минус ga Ha. olishaveradi, ha? Mana, akalar. Yeb ichib o'ynab turgan qo'ylar, mana. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar pastdagi nomerlarga. Ha, ishlaringni bitirib berishadi. Xo'p, videoda ko'p cho'zmaylik, Abdulaziz. Aha. Xo'p, biron bir xayoldan qochgan gaplar bo'lsa, o'zlari pastdagi nomerlarga telefon qilib so'rashaveradi. Ha, bemalol. Endi narxiga o'taylik buni, eng qizig'i joyi ekan. Narxi, aka, Ha. xo'p. Bir partiya, aka, xudo xohlasa bitta obunachimizni qo'y, 15 dona qo'yimiz bor. Bir Ha. joyga olaman deyishsa, Ha. oldi qochdi narx keragi yo'q. 6 milliondan Samarqandgacha доставка ichida ketaveradi. 6 millionga. Ha. 6 milliondan olishsa hammasi bir joyga Samarqandgacha ketaverar ekan, Ha. akalar. Mana qorin tashlab qo'ygan, qaranglar, akalar. Meni bitta qo'yga, ikkita qo'yga pulim baholasi deb o'ylanib qolishmasin. Bitta olishadimi, ikkita olishadimi ham sotaveraman. Xayri bormi? Xayri bor. Shunda telefon qilib aloqa chiqsin, hammani bir joyga olgan odamga xayri bor. Ha. А так, o bitta ikkita tanlab olishga 100 ming, 200 ming плюс минус i bor. Xayrini shu yerda aytasizmi, telefonda kelishasiz? Telefonda kelishamiz. Telefonda Ha, kelishasiz. bir joyga Bo'ldi. oldim deyishsin, o'zim treyler qilib xayrini qilib beraman. Agar tanlab olishga bo'lsa-chi, qanchadan ketadi? 100 ming, 200 200 ming ming. плюс минус. 100 ming, 200 ming. Ha, bo'ldi, mana. Плюс минус i bor. Плюс минус i bor ekan, 100 ming, 200 ming. Tanlab olsalaring 100 ming, 200 ming плюс минус i bor ekan. Akalar, ukalar, xudo xohlasa mana qo'y. Namanganda turibdi, Tepa-Qo'rg'onda. Kelib ko'ramiz degan aka ukalarimizga lakaslarni Bemalol lakaslarni tashlab berasiz. Kelib ko'rishaveradi. Ustida bemalol ko'rishlar mumkin ekan mana. Xudo xohlasa yeb ichishlariga bir hafta garantiya ham beryaptilar. Xo'p, доставка lari mana Samarqandgacha qilib beryaptilar. Samarqandgacha бесплатно ketadi. Xo'p. Akalar, ukalar, bizda keyingi partiya, video o'tkazolmasa oxirigacha ko'rib turasizlar. Mana akalar, ikkinchi partiyamizga ajoyib qo'chqorni zo'ridan mana. Qo'chqor izlab yurgan aka ukalarimizga yuzlari oq, quloq boshlari butun ajoyib qo'chqor. Mana, xudo xohlasa sekin sizlarga buni ko'rsatib beramiz. Murodjon aka, mana akalarimiz rosa sovliqni olib boqishyapti. Xudo xohlasa biror oydan keyin bolalaydi, undan keyin hamma qo'chqor qidiradi. Mana hozirda qo'chqorni zo'ridan olib qo'ydi, mana qo'zi bu hali. Hali ha qo'zi. Mana, tishini ko'rsatib qo'yaman bir. So'z isboti. 10 oylik qo'zi xudo xohlasa bu qo'yimiz mana. Mana hali To'g'ri? tish buzmagan. Ha, tishi buzmagan. Qo'chqorni удар idan xudo xohlasa. Mana qo'chqor izlab yurgan aka ukalarimizga yaxshi, zo'r varianti. Quloq boshlari ham butun ekan, mana akalar, ukalar o'ynab turgan. Dumba разрез larini ham ko'rsating. Dumba разрез larini qaranglar. Mana. Oyoq qo'llari ham o'ta baquvvatdan xudo Oyoq xohlasa. kengliklarini ko'ringlar, mana. Xudo xohlasa mana o'ynab turgan. Ablas bunga ham xudo xohlasa yeb ichishiga bir hafta garantiya Ha, berasiz. yeb icharlariga bir hafta sinab olishaveradi. Ha, o'ynab turgan qo'chqorimiz Murodjon aka bu. Bo'ldi. Buni ham доставка lari shunday, Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha qilib beramiz. Buni eng qizig'i bu qarang. Hali 10 oylik qo'chqorni mana bo'ynini ham ko'rib qo'yishsin mana. Mana yerdan qo'yyapmiz mana. Qo'yma Yerdan buni. balandligi mana. O'zlari ko'rib olishsin mana. Mana. 90 da o'tiribdi. 90 dan ham baland o'zi Murodjon aka mana. Xotirjam. Ha. 90 ga beraverasiz, to'g'rimi? Ha, bu belini yo'g'onliklarini ham ko'rishsin mana. Mana Tushlari ham o'ta kelishgan qo'ydi mana. Dumba quyruqlari. Dumba boshlari ham juda dahshat ekan. Xo'p, endi buni Qo'yda muammo yo'q. Xudo xohlasa bu Urush bahorgacha tursa ham bor Murodjon aka, o'zimiz ham sotamiz uni 1000 mingdan oshiq qilib bularni. Xo'p, endi buni narxini endi 1000 deb bermaysiz. Necha pul qilib berasiz endi bu narxini? Narxini Buni- o'taylik sразу. Buni narxini arzonroq qilib qo'yib beramiz Murodjon aka. Necha pul bu narxi? Agar bu qiziqqa obunachini olsa 8 million 500 mingga Samarqandgacha доставка qilib beraveramiz buni ham. Xayri bor xudo xohlasa. Telefon qilsa ozmoz xayri bor. Xayri bor. Ha. Mana akalar, yeb ichishlari mana o'zi Yeb icharlardan muammo yo'q. Xotirjam bir hafta sinab olishaveradi yana. Mana akalar, ukalar. Ajoyib. Oyoq qo'l baquvvat. Bu qarang, shishakdan ketdi. Bu shishakkadan beradi bu qo'y. Mana hali shishakka o'tmagan. Yo'q, Hali bu bir yosh qo'zi hali to'lmagan. 10 oylik qo'zi aka. Bellarni Bu shishak qaranglar. bo'lsa bilasiz hali bu qo'y. Juda ajoyib. Ha, qo'chqor qilib yurgan aka ukalarimizga mana yaxshi varianti. Akalar, ukalar, bemalol aloqa ochib ko'rasizlar. Xudo xohlasa qiziqqanlarga mana ishlarni bitib berishadi. Ketkazgan vaqtlaringga rozi bo'lib qo'yasizlar. Ha, hammalaringga chorlangan Alloh baraka bersin. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'linglar.